Hammaga xayrli kech. Ushbu takroriy murojaat yana bir karra Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga bo'ladi. Xususan ana shu xizmat matbuot kotiblari Zoir aka, Qahramon aka, sizlardan albatta hozir ma'noda amaliy yordam kutamiz. Yo'llarda yurish deyarli imkonsiz bo'lib bormoqda. Yoritish chiroqlaridan noto'g'ri foydalanayotgan haydovchilar soni soatiga sekundiga ko'payyapti. Umuman yo'lni ko'rish imkonsiz bo'lib bormoqda. Tuman chiroqlariga mumkin bo'lmagan linzalarni o'rnatish barobarida qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan transport vositasi egalarini ko'zini qamashtirayotgan, ularga maksimal diskomfort yaratayotgan haydovchilar bilan kim kurashadi? Yo samasutni boshlaylikmi? Mustaqil tartibda jazolashni boshlaylikmi? Nima qilish kerak? Bu murojaat avvalroq ijtimoiy tarmoqqa yuklangan edi, ammo nol. Munosabat nol. Noto'g'ri chiroqlar odam hayotini xavf ostida qoldirmoqda. Yo biron bir yo'l transport hodisasi yuz bersagina, qurbonlar bo'lsagina munosabat bildiriladimi? Bu haydovchilar bilan mana bu qo'pol bo'lsa ham befarosatlar bilan kim kurashadi? Kim kurashadi ayting? Nima qilaylik? Samasut uchun ham javobgarlik bor, ammo huquqni muhofaza qiluvchi organlar, xususan mas'ul idoralar nega chora ko'rmayapti? Nega mumkin bo'lmagan arzon Xitoyni bir tiyinga qimmat linzalarni qo'yib, butun borliqni yoritayotgan haydovchilar bilan nega hech kim kurashmayapti? Nega to'g'ri chiroq o'rnatilishini hech kim targ'ib qilmayapti? Nima qilish kerak? Samasutni boshlaylikmi? O'zimiz mustaqil jazolaylikmi bir-birimizni? Nima qilish kerak? Savol o'sha. Qachon ommaviy tartibda, ommaviy tarzda ana shu noto'g'ri chiroqlar bilan kurash boshlanadi? Qachon? Bir munosib rasmiy javob kutaman sizlardan.